Qattiq olib ketdi. Endi 2 soat bo'yanayotgan bo'lsa kerak, a? Voy, men keldim, qalaysan? Uf, nima kech qolib ketding? Yana 2 soat bo'yandingmi? Xafa bo'ldim man sen. Xo'p, kechirishimga yarasha подарка madarka olib kelmadingmi? Xursand qilishga bundoq. Senga подарка. Nima bu? Bu bloger Nasriddin Shoh konsertiga bilet. Buni topish oson bo'lmadi. Senga savolim bor. Agar topsang, mayli, birga tushamiz. Bo'pti. Qanaqa savol berchi? Bu bloger Nasriddin Shoh konserti qaysi sanalarda bo'lib o'tadi? Shuni top. Topolmadim. Yordam ber. Xo'p, yordam beraman. Yaxshilab eshit. Oldingi yaxshi ko'rgan qizingni nomerini oxirgi to'rtta raqami. Qaysi qizim? Qaysi biri edi?